Dasturimiz davom etadi. San'atkor xalq uchun ijod qiladi. Albatta, har bir tarona muxlis uchun alohida tarbiyaviy ahamiyatga ega bo'lmog'i lozim. Bugun san'at shou-biznesga aylanib borayotgan bir vaqtda. Barcha ijodkorlar ham xalq uchun asl san'at asarlari taqdim qila oladi deya olmaymiz. Ana shunday bir vaqtda uzoq yillardan beri xalqimiz qalbida mustahkam joy egallagan qator taronalar muallifi O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonova yana bir hayotiy mavzuga qo'l urdi. Aql va ko'ngil inson hayoti davomida ko'p qarorlarni qabul qilishda aynan mana shu ichki tuyg'ularga quloq tutadi. Ba'zida aql xohishini ko'ngil tan olmaydi. O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonova yana bir yangi taronani premyera qildi va unda ko'ngil ohini tarannum etdi. Onalar uyda o'tirib yashab, biror marta ayollarning dardini ko'chada eshitmagan ekanmiz. Mana bugun qarang, bitta kitob olamlar ham voy dod deyapti-da. Farqi bormi yo'qmi? Oldin 4-5 ta og'ir qo'shiqlarni birin-ketin aytsam ham eshitib mazza qilib yig'lab o'tiriladi. Bugun hozir shu qo'shiqdan keyin yana bitta premyeraga, yana bitta shunaqa og'ir qo'shiq qilsam bosib qo'yadi. Konsert oldi birdan tinim bilmasdan izlanayotgan ijodkor bu tarona orqali bugun tobora ko'payib borayotgan oilaviy ajrimlarning oldini olishni, qat'iy qaror qabul qilishdan oldin yoshlarni birdam shoshmasdan o'ylab ko'rishga undashni maqsad qilgan. Bugun oilalarga, afsuski ba'zi bir ajrashib ketayotgan oilalarga taalluqli bo'lgan qo'shiq. Eng muqaddas narsa jamiyatimizda nima? Dunyoviy bilimlar, dunyoviy pozitsiya nuqtai nazaridan albatta oila. Oilani saqlab qolishda ijodkorlarning, qolaversa mashhur ijodkorlarning ham roli juda ham katta. Chunki ularga odamlar taqlid qilishadi, ularning ijodini eshitishadi, ularning aytganiga quloq solishadi. Qo'shiqda, ijodda oilani saqlab qolish bilan bog'liq bo'lgan g'oyalar bo'lsa, mana shunday ijod bizga juda ham kerak. Fitnasiz dunyo yo'q. Bobur Bobomurod so'zi, Yulduz Usmonova musiqasi bilan yaratilgan san'atsiz bo'lmas taronasi konsert repertuaridan ham joy olishi mumkin. Ko'rgan bo'lsangiz, onlaynda hammasi taqir-tuqur shuni yozibdi-da hozir. Qo'ying deb. Buni eng anaqa durdona qo'shiqlardan bo'lsin deb ham yozdi. Men buni durdona qilish mani qo'limda emas. Fikr olaman-da, uni taroziga qo'yaman. Tarozi ko'tarmasa, odamlar deyapti-ku, bu konsertga tortmayapti-ku deyman masalan. Shundoq konsertga keladi shu orkestr boshqa. Tortmayotgan qo'shiqlarda kamerni deymiz, kichkina kamerni qo'shiqlar bor, kamerni auditoriyaga, kichkina auditoriyaga ketadi. Umid qilamizki, bu tarona xonanda xohlaganidek, kimningdir hayot yo'li izga tushishi uchun unga turtki bera oladi. Nigora Elmurodova va Zohid Mamasoliyev, Zamon informatsion dasturi uchun.